Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aka-uka opa-singillar. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Bizni bugungi to'yimiz, ya'ni 5 daqiqadan keyin rasmiy qismi boshlanadi. Lekin undan oldin bugungi to'yimizni tashkilotchilari Star Entertainment tomonidan tayyorlangan danza ijrosidagi ajoyib qizlarimizning raqsi bor. Ana o'sha raqsdan keyin biz boshlovchilar boshlab beramiz va sizlarga eng yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Iltimos joyingizga yaxshilab o'rnashib olinglar. 5-10 daqiqadan keyin to'yimizni boshlab beramiz. Marhamat.
aziz mehmonlar, assalomu alaykum. Uzoq va yaqindan kelgan do'stlar, yana bir bor barchangizga xush kelibsiz deymiz. Eslatib o'tamiz, bugun 2023-yilning 8-yanvari New Jersey shtatida, mana shu Philadelphia shahrida, mana shu ariqni bu tarafida ajoyib to'yni guvohi bo'layapmiz. Assalomu alaykum. Ming ehtiromga sazovor, niyati ulug', qadami qutlug' aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Azizlar, to'y bu sunnat amal. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday deganlarki, agar kim uylansa, yaxshi niyat bilan uylansin va oila qursa, uning dinining yarmi mukammal bo'ldi. Qolgan yarmida Allohga taqvo qilsin hamda Allohdan qo'rqsin deya marhamat qilganlar. Boshlanajak yangi yilning ilk kunlarida 2 yosh yangi hayot ostonasiga ezgu niyatlar bilan birinchi qadamlarini qo'yishmoqda. Ayni damda to'y sohiblari orzulari ro'yobi arafasida o'zlarining quvonch shodliklarini tashrif buyurgan yoru birodarlari bilan baham ko'rish uchun oshiqmoqdalar. Shunday ekan, bugun biz payg'ambarimizning sunnatlarini davom ettirayotgan ushbu yosh oilaning bir-biriga juft halol bo'layotganini guvohi bo'layapmiz. Shunday ekan, aziz mehmonlar, kelinglar to'yimizni boshlasak va dastavval davraga har doimidek biz o'zbeklarda, umuman O'rta Osiyolarda ota-onaga hurmat degan narsa bor. Shunday ekan, bugun biz birinchi bo'lib kelin va kuyovimizning ota-onalarini sizni qarsaylaringiz bilan mana shu davraga taklif qilamiz. Demak, birinchi bo'lib kuyovimizning ota-onalari Alisher aka hamda Gulnoz opa Asadovlar oilasini taklif qilamiz. Marhamat. Ota-onalariga kutib oling Zafarxon va Dilnoza Alamxonovlar. Marhamat. Assalomu alaykum yana bir bor. Mana endi navbat bugungi kechamizning haqiqiy qahramonlariga. Marhamat, kutib oling. Kuyovimiz Dilshod hamda kelinimiz Mohinurlar davraga taklif qilamiz. Marhamat. Qarsaklar bilan. Xush keldingiz. Bugungi oqshom sizniki aziz kelin va kuyovlarimiz. Anaga ko'ra, marhamat, kelin kuyovlar. Mana yerda turishlar mumkin. Avval uzuk taqish marosimini o'tkazib olaylik. Undan keyin ayollar o'z tarafiga, erkaklar bu tarafiga keling. Mana o'rtani bo'shatib beramiz bugungi qahramonlarimizga. Demak, bizni to'ylarimizda odatga ko'ra, endi albatta O'zbekistonda avvalambor zaksga borishadi, lekin biz Amerika o'xshamaymiz. Azizlar, ayni damda kechamiz malikasi hamda sultoni bo'lmoq kelin va kuyov sevgi va muhabbat ramzi bo'lgan nikoh uzuklarini bir-birining qo'llariga taqish uchun davramizga taklif etilgan holda barchamiz baxtli juftlikning ana shunday unutilmas qarsaklar bilan naqadar qarsaklar ostida sal marhamat Dilshod, birinchi bo'lib sizdan boshlaymiz kelinimizga. Ana undan keyin kelinimiz sizga ana shu o'zingizni taqadi. Baxtli bo'linglar.
Demek qarsaklar ostida bugundan boshlab biz bularni Asadovlar oilasi deb e'lon qilamiz va Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladigan eng ajoyib, eng baxtli oilalardan biri bo'lishini sizlarga hamda ota-onangizga chin dildan tabriklab qolamiz. Rahmat. Ana endi kuyovimizni otalarini oldiga, kelinimizni onalarini oldilariga borishi. Ham mana shu to'yxonada kelib biz bilan birga do'stu diyor bo'lishga nasib qilmagan. Shunday ekan, sizlarning ijozatingizlar bilan kuyovimiz hamda kelinimizni buva va buvijonlariga navbatni bersak, ular garchi Samarqandda turgan bo'lsa-da, o'zlarining jajjigina nabiralari uchun mana shu to'yga video tabrikni tayyorlab qo'yishgan. Shunday ekan, biz Robiya onamizga, Xurshida onamizga hamda yana bir Robiya onamizga, kelinimiz tarafdan hamda Alamxon buvaga va ularning yaqinlari hamda kelin kuyovimizning amakilariga va jigarlariga demak navbatni beramiz. Tabriklab qo'yilgan mana shunday ajoyib video tabrik sizlarga havola. Marhamat, joyingizga o'tirib olishingiz mumkin. To'yning egalari esa biz bilan yonma-yon turib bu narsani kuzatishadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Birahmetike ya elhamdülhamim. Assalamu aleykum, mihmuni aziz. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakot. Şomadeton hamlekoton, şomadeton kudubu'yi izzatman, mihmuni kirumi, نوری دیدیم تو چه کسرم میتونم من امروز پسرم علیشر جون کلنکم گلوزا اویا این روزی خورسندشون پسرشون دلشور جونه روزی مستقل حیات با قدم موندگی روزش روزی نیکو هش مونه اصادفوی اویلش با این روزی خورسندی این روزی ناز مون جدیم خورسمون من میخواستم که همین دلشود جون همین حیاتی دلشود جون حیاتی پیغمبرمو محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم حیاتشون برین شود الویتم اونو با الله مهربون فرزندوی خشرو اتو کند صالح و صالحه فرزندو اتو کند کوری و کوری فرزندو اتو کند حق نوم با دو میکدگی فرزندو اتو کند بگو جانشا روحشون شد شود جای کشون از جنت شده گی باشد اخرتشون رو عباد کند کدوهایی ازد من شما ندیدون من جدا خورسن من شما کده کدو شده با ما با شما با من دل شد جون پسر شده در اون بجو مهم روی علشه جون با دختر شدم الوین کشه پیر شدم بخت و دولت اینو بیور شود الوین کم اپشتا همیما همه وقت خورسان شده گردیم هم نگومو مهمونوی عزیز کدوها خوش آمده تو نوری دیدیم توجه که سرا شتا خورسان دیکتا گیفتا خوردش نیدون من امروز من کم اکک تحفه اتا کده که بودم برای کلنمو همینا من تقدیم کدنی امون استالیک همه وقت خوش خورسان شده کده که گردید بچه کم السلام علیکم مهمانای کرومی من امروز روزی تنتنه نیوریم دلشود جونه روزه که تویش دلشود جون کلین کده قشقری کند پیرو با دولت شود دادیشو بیش خزمت روشو نکند میناتوشون راحت شود گولی کده علی شیرم میناتوتون حضرش بینیتون بچه کتون حضرش بینیتون هم خیلی توی آیو خشورد هم خیلی سالی دست خونوی خشوره بشتیم ایلوی همین بچی کنم و پیشتا کنم موند سوخ سالمت کار گرده چی گلشون با اولزون یا توشون بشوید همیش با اللهی خدا اللهی مهدی بون خودش رسوند اپشتی های بیی اونای بابا بزرگ الله باید بیلن مهمانانی کرامی
طرفی خدا اجفیر جان دامات مدیر شاد زمان شوانده هم وطانه من این روزنگی بخت باید پرانگده تبریک میکنیم مهم چی بیاد چی اوزو همش خطگی بوشن پدرات و خدا توان اکا ها اکا اکا ها هم وطانه همین روزی خوشاندی کردیم تبریک میکنیم چی نیت اوزو هستان باشد نیت اوزو هستان رسیتان کب رسد با خطور کب هم وطان نیت تان رسیتان خوش آمده تان نو دیده تاجی سر پیشگیری در سفان از آن همه تان خود خاند خواهتان بر این شتره به ملاب شیده هم شینا همه باباش نو برید طرف های مان ولی خجایف رو برید آدم هایی دولت بسیار خود آور شده گیشه طرف دارش همه وقت ساق باشتا سلامت باشتا کاراتان رو رواج السلام علیکم مهمانای عزیز میزمانا من امروز نیوریم تویش بود از دلشاد جان کدی رویکم خوش شکری کند این بچه حضور و حلاوتش بینند مادرسشون پدرسش اما با خدمت کند و اون رو عزت کند حرمت کند و رویکم رزکای نازش هم تو همه وقت هم تو گذارد دیکوشون رویم آقای کنن همه وقت تو آخری بایوشون اگ باشن رویکم من طرفدار همین که دختر ما همجا رفته همونا کدی لویم ستوریش ستوریش به اون بیادو هم دومود کدی قشه خری کند لویگم همه وقت خورسان شده خودی دختراشون بریم اینم دوری دختراشون با وای کنم قش کنن لویگم بچی خوشون بریم قبول کنن اکن لویگم منم همه وقت دوگوی همینکو لویگم همه وقت صبح سلامت کردم همینا همان اکن رایی دور باشدم اون اکن وایو اکن همه وقت شب روز همونوی دوشونه کده میشینیم همجبا یویم بابخ شود همه کمو بچی کمو ایلوی کم پشتا کمو موناتو همین اکویا همه وقت روزی ننزاش بشینیم ما همه وقت خورسن امینو کده خدا شده گمو جدای ما خورسن آدموی جدای نیک آدموی ناز بودین هم ما یک دیگر اومو با هم تو وای کنیم اگر شناس بروم دین رحمت اعتباراتون با خوش آمده تون نور دیده تاجی سر السلام علیکم رحمت الله و برکاته عزیز مهمان من امروز روز خورسنده الله تعالی بیوگ نعمت این توی دو یا شاید روزی توی وش من از چین قلب ما دعا بکنیم که همین دو یشکا به یادشون حیات به فهمیده خوش خیلی کده یشکنن جنم ها ماهینو دامات ها دیشو جنه خوش خیلی کده پیشن اکی من تبریک میکنیم خدا بایا همشون رو تبریک میکنیم ما سمرخان باشه با قلب ما همون که جبه میشه تمام وقت داریم هم چین یاد مقصد که باشن مقصدشون برسونن السلام علیکم مهمانگوی عزیز خوش آمدیتون من امروز روزی خورسندی پاچه جون خواه جون تویون بارک شود دلشاد جون اوکا جون ایلوی مکر بربخت شد همین یارا که کابلت کتی اولوخ تا اولوخ شیرین شکر فرزندوی نصب کند همه وقت بربخت شد خوش آمدیتون Katta rahmat. Yaxshi ham biz 21-asrda yashayapmiz, chunki mana bugungi texnologiyalar yordamida biz mana shu joydan qancha uzoqda bo'lmaylik, baribir ham do'sti birodarlar o'zlarini video tabriklarini bir lahzani o'zida jo'natishadi. Shunday ekan, bugun yana bir bor mana shu to'yimizning egalarini yaqinroqqa taklif qilmoqchiman. Marhamat. Ikkala tarafdan qudalarimiz, demak, Alisher aka, bugun xonadoningizda ajoyib to'y, kuyovning otasi tariqasida endi bizani ananamizdan kelib chiqqan holda so'z navbatini birinchi sizga beraman. Ana undan keyin kelin taraf davom etadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Mehmonoy Kromi, shomadeton. Rahmat. Shu
söz bergeniz için katta rahmat, hoş geldinizler. Ben bitti niyetim var idi, bitti yakka yakını oğlum var. Şu, ben şunu tüyde, ben için en iler şey geldim olsun. Camşet, azam baktık ya. Ben için şu dünyada şunlardan yakın insan yok. En yakın insanlarım. Şular, man gavrışını oldun, şular olduğunda tursa dedim. Şu sözünü birinci akamge versen, mali mi? Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hamma aziz mehmonlar, hoş geldiniz. Avvalan bor, ukamni tabriklayman. Kelindor bo'libdi, yana bir qizlik bo'libdi. Jiyanimni tabriklayman. Alloh taolo bularga solih, soliha farzandlar bersin. Baxt saodat bersin. Faqat ko'payishaylik. Doim ahillashaylik. Rahmat Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum mehmonlar, xush kelibsizlar xonadonimizga. Jiyanim Dilshod, kelinimiz baxtli bo'lsinlar. Köpeysinler, solih soliha farzandlar versin. Ne ma dünyada yakşilik bulsa, hamma suçlar gel. Rahmat. Assalamu aleyküm. Şom deton. Mako. Akalarım ne ma degen bulsa, şu gaflarga koşunamız, şu ciyanımız koşa karısın. Bahtli oyla bulsun. Solih ve soliha farzandlar versin. Allah. Alişerekiz. Katta rahmat, katta rahmat. Şomba da etom mehmono, biraz rezin ağzım oba, yuridi de tocisar. Ben Dilshod ve kelina oba çipet alabam. Loikam babakşam, Çin yatoşom boşat, yatoşom barasan. Şomba toc peşona temin oya. Loikam babakşam, rahmat. Katta rahmat. Zafar aka, hozir sizga navbat berishni oldin aytmoqchi edim. Juda ham hayajonli daqiqalar, chunki Alloh nasib qilgan mana shunday faizli xonadonda tog'ni talqon qoradigan 4 ta aka-uka. Bu haqiqatan ham, lekin ota-onalari juda ham baxtli bo'lar, mana shu ota-onalarining baxtli farzandlari. Shunaqa ekan, sizlardan havas qilsa arzigulik. Haqiqatan odam to'lqinlanib ketdi ham videoni ko'rib, bir-biriga nisbatan bo'lgan bir mehr muhabbat hech qachon sizlardan arimasligini tilab qolaman. Zafar aka, marhamat. Assalomu alaykum mama. Shoma deto. Yerda to'jisa. Shunga vaqti sheto. Onalarimizni, yangalarimizni tabrik so'zlari bo'lsa marhamat. Bugungi on sizlarniki. Marhamat. Ana endi tabrik uchun so'z navbatini kelinimizning onalariga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, mehmonoy aziz, do'stoni kiromi, xudohoy izzatmand, xush omadeton, nuri didam toji saram. Mana imruz eng ro'zi nazamo oylemo ba, eng ro'zi xursandemo, yakka yagona bis mehribon, Dilshodjon, Moindurjon, lo'n babaxsheton, axtoton ziyodsheton, hamma vaqt sog'u salomat, xush xursand, anam xil شروع شده گردتون همه و فرزندوی صالحون صالحتیت الهیم الله مهربان خوش آمدتون. من امروز البته روزی خورسندم و با کلونو گرون شده دارامتی موامکم باشم تو همچه کلونو گرون شده سر شده خودشون گردم بود تایوی گرسون دلیم خدا رحمت کنه کاملا جون داده تون باشم بودون تایوی گرسون هم بود خداشون لیم دیشون هم جوشون از جانت کنه تو رحمت کنه دیمنا جونم جانت هم مهربانم بی جونم جانت هم دوگویم داده جونم دولت هم
همجا باشدون و حاضر سر و برشده گردتون بود. کوی بلند شده دلم به قوت شده استادتون بود نصیب نکدست. الهیم که گوره بندونو به نصیب کند الهیم. همه وقت رم بسوق و سلامت گردتون الهیم که. اولا برش من به تویم بورک شود. نورکلین مو بورک شود. شمونه جدویم نصیب نم. همجشته که همه مهمونو چی ارزونیت اتون باشد همش پرسوند اللهی مهربان خوش آمده اتون مرحمت کلینمز آنه لرن تبریک لره بارم خیجال لنی ابتلر شکلی منم چه خدا خاله ایتکن گپلر که خوش لره که این افسول مسیز بولده لیکن آردن یل لر اتکندن که نگه من گپرم اگم منده با مثل کت رحمت خم من جایی که بار بوترشنست olamiz. Kelin kuyovlarimizga ham marhamat. Hozir ruxsat beramiz va ana endi navbat musiqaga desak bemalol bo'ladi. Asosiy qismini to'yimizni boshlab oldik va bugungi to'yimizda, bugungi oqshomimizda xalqimiz ardoqlagan san'atkorlar xizmat qilishadi. Nafaqat xalqimiz balki Amerika Qo'shma Shtatlarining barcha shtatlarida qisqa vaqt ichida ancha tanilib ulgurgan ajoyib xushovoz xonanda ukamiz Umid Shams va uning ajoyib guruhi marhamat navbat sizlarga. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar, barcha barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Kelin kuyovlarimizga baxt saodat tilaymiz. Marhamat, qo'shiq davom etadi. Ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habibi,
Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Sensin dertlere derman, dertli kalplere ferman ya Habibi, ya Muhammed. Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Oy, sensin dertlere derman, dertli kalplere ferman. Sensiz gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Sensin dertlere derman, dertli kalplere şerman ya Habibi, ya Muhammed. Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. İnsansın dertlere derman, dertli kalplere ferman ya Habibi, ya Muhammed. Ya Muhammed, gözler nuru, ya Muhammed. Ey Habibi, sevgili, selam sana ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Gözler nuru, ya Muhammed. Ey Habibi, ey sevgili, selam sana. Ko'tarinki kayfiyat bag'ishlash maqsadida ushbu tantanalar saroyini bezatish ishlarida Star Entertainment jamoasi hamda tashkiliy va badiiy chiqishlarni sahnalashtirishda bosh qosh bo'lgan Asiya Burgos hamda Sagdiana Isroilova jamoasiga alohida ta'kidlab o'tishimiz joiz. Shuningdek, kechamizdan Star Entertainment qoshida ochilgan Danzario raqs jamoasining ajoyib raqslaridan bahraman bo'lish maqsadida ularga navbatni beramiz. Marhamat.
Danzariya guruhi qizlari qarsanglaringizda. Star Entertainment yana bir bor qaytarib o'taman. Bugungi ajoyib raqslarni tayyorlayapti. Qizlarga yana alohida rahmat. Bugungi oqshomimiz davom etadi aziz mehmonlar. Hali sizga aytib o'tganimizdek, bugun bizni dasturimizdan juda ham ko'p san'atkorlar o'rin olgan, balkim o'zlarining ajoyib qo'shiqlari bilan mana shu yerda o'tirgan barcha mehmonlarni bahramand qilishadi. Sizlarga eng yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Çeşirin mazadora
کرده کاره لبوسین دی بخانه با یک شور و شراره شکر در لب جانا که شیرین مزه داره میپارد نمیپارد چشمینم شوری داره عشق بچه سرمست با شبنم زوری داره گوزل و بیتکرار شخناز بولی قشنگلر اینگیز بولسن عزیزلر بگونگی کچمزگی اوزاق و یقندن کپلب تانقلی سنتکارلرمز تشریف بیروشکن و بگونگی اجایب مهمانمزن ایلان خلماخ چمن کتب بولین تانقلی خاننده اکتور خمده بلوگر برگه بلند کنده سرقر ایجادکار لیل خورمو کتب بولمز Assalomu alaykum barchaga, to'ylar muborak bo'lsin. Shu qo'shiqlarimiz sizlar uchun marhamat. Essiz bechora mandaring, yuragimni shu mandarin singari maydalading. Endi shunaqa yaxshi yu yomonni farqiga bormaydigan bo'p qoldin Seni avvalgidan ham ko'proq yana sevib qoldim Meni tanbozginam Senga o'rganib qoldim Ishon battar yana Pichir-pichir bidir-bidirlaydigan bo'p qoldim Kun tartibimni tartibini umuman tushunmay qoldim Ora-orada ba'zida unutadigan bo'p qoldim Devona xayolparast Aylading mana Yana o'sha oshiq bashara bo'lib qoldim Darin singa Yaxshi yu yomonni farqiga bormaydigan bo'p qoldim Seni avvalgidan ham ko'proq yana sevib Avvalambor barchaga assalomu alaykum deymiz. Aziz mehmonlar, mezbonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kelin-kuyovlarimizga baxt, saodat, uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Barcha yaqinlar nomidan Muhammadjon, jiyanlari nomidan ekan tabrigimiz. Qo'sha qaringlar, kelajakda ko'p-ko'p farzandlarni ota-onasi bo'linglar. Har doim shunaqa yaxshi kunlar sizlarni hamrohingiz bo'lsin. Tabriklaymiz. Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Bag'oyatda xursandmiz barchangiz bilan ko'rishib turganimizdan. Hammaga omad, baxt, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kelajakda nufuzli oilalardan biri bo'lib, chiroyli farzandlarni ota-onasi bo'lib yurishlarini tilab qolamiz. Barchangizni ko'rganimizdan xursandmiz. To'ylar muborak bo'lsin barchaga. Sizga yaxshi kayfiyat azizlar, marhamat qo'shiqlarimiz sizlar uchun davom etamiz. Ketdik. Thank you.
Devam etmemiz ayızlar yaşı keyfiyat dilimiz yana bir bor tuylar barşı bir boyumuzun hoşa kalınlar. Sevginin kadrını bilir insanlar, tirik canlar. İşq diye berilgen neçe kurbanlar, ne zamanlar. Sevgiga baxshida neçe dostonlar, rost yolg'onlar. Mahv eta bilmas sevgini zindonlar, qatag'onlar. İşqni qaydan bilsin ahli nodonlar, u yomonlar. Oshiq ko'zlari tukaradi insonlar. Azaldan bir cevap bu tapışmak eski cümbak. Aşıklar gözüde yaşları bıçak yana her çak. Hıyanetten son eyler bağırın çak yana ardak. Ulusa kefanı aşıklara bayrak buladı ak. Çin aşıkta fakat bir oğlan frak. Toyo bu ham atom borak boshat va davra taklif mekunim surud shuq baro ishmo marhamat yosha va baxt safet metalabim marhamat surud shuq baro ishmo va zamoni tojiki rahim kan marhamat azizam bahluliyum bahluliyum ey yor guliman چای کوه صخرا خالی دارم ای یار گلی من از چای قیمت من نوری دارد با خدا یار گلی من ای یار گلی من با خدا یار گلی من ای یار گلی من با خدا یار گلی من
شبنم گلی نور بیا با بولینم ای دل شبی دار بیا با بولینم دار شمار بیا با بولینم در شبی دار بیا با بولینم دار شمار بیا با بولینم ختمی انتظار بیا با بولینم بقرار بیا با بالینم آی چشمی خمار بیا با بالینم این دل بقرار بیا با بالینم آی در شبی دار بیا با بالینم دار شمار بیا با بالینم در شبی دار بیا با بالینم دار شمار بیا با بالینم آی انار انار بیا با بالینم شبنم گل نار بیا با بالینم آی انار انار بیا با بالینم شبنم Sözlerin sana
همان مهمون عزیز با دوره تکلیف میکنیم همان
ishqamaya ana samarqand shesiga aku ham taklif etmay bada ora aku marhaba 1 2 3 4 shakidan doning o'zim shakidan doning o'zim shakidan doning o'zim shakidan doning o'zim shakidan doning Кайфият нахзми настроение. Бо самарканча шевадми? Ки самарканча шевад? Даста бардорим. Кани рафте, мархама. Эй дилбари джоро, эй офати джоро, эй махрами джоро, эй ковшке махро, эй мархами джоро, эй дилбари джоро, шилин забон, офати джоро, нурча мио, ковшке махро, кило, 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 эй дайми джоро, кило, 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 ковшке махро, Sen
رحمت اکه جان دایره مشد اکو بی جانه آیت جانه هم خفه نشه من میلش می یک تا خوارزم لازگی شمد همه شما پدارو تکلیف کنیم اگر جلانی باشد مرحمت بیمال همه مقتی خوارزم لازگی بروی بی جانه آیت جانه رفتیم برسیم با دایره بخ سعادت لیمز خوشگاری لر کوب کو فرزند لان آتا نزبونی لر هر دائم همه کنی لر شونا که چرایلی اوتسن گزل اوتسن رحمت
رحمت خوش خدا دوام میتاده عزیز میخمالر عزیز میخمالر بگونگی بزنه آخشامزگی جدیه مشغور انسانلر تشکیف بیرگنه کن نه فقط سنت آلمدن بلکه سپورت آلمدن اوزبکستان بیراغنه برله بودن xalqaro sahnalarda ko'tarayotgan bizni madhiyalarimiz bir necha bor yangrashiga bular sababchi bo'lyapti. Mana shunday insonlarga yana bir bor qadamiylar hasanot xush kelibsizlar deymiz. Albatta, ular ham o'zlarini akalari, yaqinlarini, jiyanlarini to'ylarda yelkama-yelka turish maqsadida bu yerga kelishgan. Demak, O'zbekiston Muay Thai Federatsiyasining rahbari Furqat Muhsinov hamda bizni eng mashhur MMA jangchilarimizdan biri Nursulton qayerdalar? Agar mana eshitayotgan bo'lsanglar Sizlarni chaqirmoqchimiz mikrofon oldiga. Marhamat, bugungi to'y egalariga o'zingizlarni ikki og'iz bo'lsa ham tabriklaringizni bildirishingiz mumkin. Marhamat. Muay Thai Federatsiyasining rahbari. Dilshodjon, tabriklayman. Iloyim bu xonadonlardan ham yaxshi bir o'g'il farzand bersin. İnşallah otasiga o'xshagan sportchi bo'lsin. Dilshod bizni shogirdimiz bo'lgan, federatsiyamiz a'zosi bo'lgan. Mana mana shu yerda bollar o'tirishibdi, jahon chempionlari. Dilshodjon, senga uzoq umr, kelin bilan baxtli bo'linglar. Nima orzu niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga yetinglar. Yurtimizda bayrog'ini ko'taradigan polvon bo'lsin inshaalloh. Rahmat. Alisher aka sizga ham kattadan katta rahmat, Azamat aka. Sizlarning oilalaringizni men juda hurmat qilaman. Alloh rahmat qilsin Nurullo amakni. Ajoyib tabriklar uchun katta rahmat. Demak, sportchilarimizga ham mana shu to'y egalari nomidan yana bir bor katta salom yetkazib qo'yasiz. Demak, bugungi davramiz davom etadi. Hali oldinda gruzincha raqslar bor. Menimcha unga bizning yigitlarimiz ham kerak bo'lsa jo'r bo'lishadi. Hozir navbatni biz yana gruzincha Tayyor mu? Fakat musiqa, yigitlarni taklif qilamizmi? Marhamat, bo'lmasa umid bemalol o'zing. Marhamat, kechamiz davom etadi. To'ylar muborak bo'lsin. Lazizjon do'stimiz nomlaridan yoshlarimizga baxt saodat tilaymiz. Davramizga taklif etamiz. Marhamat. Hami shukro. Barış Şov'a merhabalar. Nayumadi bitu, şabiman torike. Oman koşe eşkam, dünya romantike. Biyondi tu her şey, dansuk neyle bilsem. Çoyu tuto kalban, hali azizem. Ciğereman, asaleman, inşe bir diyo basuyman. Dünyaya man, dilbareman, mokta bir kuş gelir şapkoyman. Ciğereman, asaleman. Hemşe mi diyor basuyman Dünyaya man, dilbare man Mokta bir kuş gelir şapkoyman Lazı şu an, az o bir şu an tamam Kuyuk omu bu olak şöyle Hey, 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 hey yeah. O ben tüdü dünyayı man, man bir tü adet kardan خدا از تو شدایت کردم هی نشونی تو نمترم هر شب تو رو میخونم تو به من گل دادی گفتی که باهات میمونم جیگر من افصل من نمیشه میدیا بسوی من دیای من دیلبر من مخت به خوشگل شفوی من جیگر من افصل من نمیشه میدیا بسوی من دنیای من دیلبر من مخت به خوشگل شفوی من Karinas, as holy
سیای انبرین است، گردن زیر بام شکرین است، از حال سیای انبرین است. ما دیگی دیم رو کسی ما را مردم همه گویم آفرین است، ما دیگی دیم رو کسی ما را مردم همه گویم آفرین است. ای یار دست دو سر بار دست دو، ای یار دست دو سر بار دست دو، سر با چی آزد سر بار دست دو، سر با چی باشد دوستان بار دست دو. Televisyon var tamamen.
sürete, sürese abruta, brom brom sürete, sürese abruta. Ey kolay ipsardo, baydi man o gürüş kino. Ey tamo ipsardo, baydi man o gürüş kino. Çak duşa gelen burda, toç ki senem burda. Çak duşa gelen burda, toç ki senem burda. Bolo bolo, ey nasa bolo, ey bolo bolo, ey nasa bolo. Malgarsa go, yem çürek bo. Malgarsa go. Say Joe, yeah, say Joe. Yeah, Oldina, Oldina, Lele, come on, that's me now. Oldina, Oldina, Lele, come on, that's me now. Oldina, Hadir Garda, it's a must have been Garda. Oldina, Hadir Garda, it's a must have been Garda. I'm not to that old people, say the suit, I don't need more. Katta rahmat, umid chamiz. Lekin yigitlarga gap bo'lishi mumkin emas. Azam aka, Alisher aka gap bo'lishi mumkin emas, lekin raqsga. Men to'yxonada zasimlikni qilinmaganmi deb o'yladim boshda ozgina to'kurgan, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r o'ynashdi. Ana endi agar ijozat bersanglar, Lizginkani haqiqiy masterlarni mana shu sahnaga chaqirmoqchimiz. Kavkazli yigitlar gruzincha raqsga tushish qanaqa bo'lishini bitta bizga ko'rsatmoqchi ekan. Biz ana Samarqandli yigitlar bilan bellashamiz raqsda deyapti. Bo'ladimi? Bo'lmasa marhamat. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir gruzinlarni taklif qilaylik. Xo'p. Marhamat. Ребята, вы готовы? Lizginka. We'll be right back.
Har kechamizni davom ettiramiz. Hozir navbatda Danzario raqs jamoasini taklif etamiz. Dunyoning barcha raqs turlarini tomosha qilamiz va birgalikda raqs kechamiz. Marhamat. Yeah.
Sariya raqs dastasining qizlariga qarshi kelamizlar. To'ylarimiz davom etadi, xudo xolasa. Barchalarni go'zal raqslarga davramizga chorlab qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, ana endi navbat sevgi qissasiga, inglizchada love story deydi, muhabbat qissasi. Bu iki yosh muhabbat qissasini juda ham chiroyli joylarda suratga olingan. Marhamat, hammani diqqatini ekranga qaratamiz. Manimcha ozgina texnik nosozlik ro'y bergan, hozir uni ustida ishlash ketyapti. Agar tayyormizmi? Endi to'y paytida inshaalloh bunaqa narsalar bo'lib turadi, tabiiy narsa, lekin albatta video tayyor video qo'yilganda montaj paytida bunaqa joylar kesib-bashaladi odatda, hech narsa odatda o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bu hayotimiz bir qismi. Agar kimdir hamma hayotda ideal bo'ladi, hech narsa buzilmaydi deysa, menimcha bunaqa fikrlaydigan odamlar yo'q. Shuning uchun eng asosiysi hozir mana yigitlarimiz buni ustida qancha mashaqqat qilishgan, qancha ishlashgan, hozir harakat qilyapti. Bu chiroyli yo'llarni birgalikda biz tomosha qilamiz. Kelin kuyov ularni oilasi uchun biz juda ham xursandmiz. Mana shu yerda o'tirgan ularning yaqinlari, jigarlari, qarindosh urug'lari. Tayyormizmi, mi gotovi? Agar tayyor bo'lmasangiz, bemalol tortinmasdan aytinglar. Navbatda Umid Shams hamda Shahnoz Xonga beramiz, undan keyin davom ettirishimiz mumkin. Rahmat. Men boshlashim kerak edi o'zi. Marhamat, ketdik. To'ylar muborak bo'lsin. Barchalarga yaxshi kayfiyat tilayman. Hey!
چیکی ندونه کنی دختر گپ زنه تا چیکی ندونه کنی دختر گپ زنه من تو چیکش نمیدونم شونم منو لیکن کم کم من تو چیکش نمیدونم Çıraylı.
mana kurdaya jazala ki na tchaki nasma tchaki aga bari joni urmiya urmiya lili kule lili kule lili kule lili urmiya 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 jazala ki na tchaki nasma tchaki aga bari joni Поверь же мне, я парень,
твоими серенада. Звучит от сердца моего, девочка, стоп, не надо. Поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Sovg'alari hamda duolarini baxshida etishadi. Kelin har bir kishiga beligacha egilib salom berishi lozim. Shu tariqa bayram tugab, oilaviy hayot boshlanadi. Siz azizlarni ko'p kuttirmagan holda kelin salom marosimimizga navbatni berib, birgalikda kelinimizni Shahnozaxon ijrosidagi kelin salom bilan olqishlab, kelinimizni davraga taklif etsak. Marhamat.
aziz mehmonjonlar chiroy bilan qarab turgan aziz onajonlar chiroyli opajonlar xush kelibsiz bugungi chiroyli kelin-kuyovlarimizni chiroyli to'ylariga azizlar ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lishsin sog' bo'lishsin ilohim Men hozir chiroyli salomlarni boshlamoqchiman. Chiroyli salomlarimizni taqdim qilamiz. Kelinimiz bilan chiroyli salomlarimizni boshladik azizlar. Boshladik, boshladik. Kelin salom boshladik. Eshitolinglar qudajonlar salomimiz boshladik. Salom, salom yor yor. Kelin salom yor ey. Qabul aylagi mehmonlar. Sizga salom yor yor. Salam yar yar, kim salam yar ey? Kabul aylang mehmonlar, sizga salam.
Kaynanalarını, dükkanaların namlarından çuvali kavgalarını kabul kıldık. Rahmat azizlerim, sağ buluyla. Kuda canlarını taklim kıldık. Kudaların namlarından çuvali kavgalarını kabul kıldık. Amaki bolalar, man alay, amaki boçaları dükbaytılar ilahım. Sağ buluyla. Kinin salamlar mübarek olsun ilahım. Yaşlarımız bakli bulsun deyimiz her daim. Çıraylı singilleri yakşısını aşırgen yamanını yaşırgen kilin salam kaladı ibabını digiladı kabul aylay singiller siz yasam yar ya bundan başa baba singil buldu bile. Salam salam yar yar kelin salam yar ey kabul aylang mehmonlar sizga salam yar yar kabul aylang qadirdonlar sizga salam yar yar ko'p yashang kelin boshcha ilohim baxtli bo'ling sog' bo'ling yana bitta mana o'zlarining opajonlari go'zal opajonlari kelin salomlar muborak bo'lsin ilohim. Şu davranı taşkillaştırgen tuyumuzun sponsorları var azizler. Bugün dadacanlarımız şu yerdeler. Dadacanları geçir öyle salamlarını takdim kılamız. Dada desa dada dey, salavatları sada dey. Dada desa dada dey, salavatları sada dey. Kabul aylen dadacanısı sizge salam yar yar. Kabul aylen kaynatası sizge salam. Kuyavduramız uçur. İlahi bakli buluyla. Sağ buluyla. Kastımları yaraşken. Kuyavlikni talaşken. Kastımları yaraşken. Kuyavlikni talaşken. Kilin salam kıladı. İbabını giladı. Kabul aylen kuyavdura. Sizge salam yar yar. Kabul aylen kuyavdura. Sizge salam yar yar. Kup yaşayın kilin başı ilahi. Aziz mehmonjonlar hoş kelibsizlar. Ana şu yoshlarimiz ilohim ko'p farzandli bo'lsinlar. Sog' bo'lsinlar ilohim. Qaynonalarini bugundan boshlab onajonlari bo'lsiz. İlohim sog' bo'ling. Mana şu yoshlik hech tark etmasin sizni. Mana şu go'zal qizimizni qo'llaringizga topshirdik. Sog' bo'ling ilohim. Aziz mehmonlar, mana şu joyda kelin salomlarimizni tugatamiz. İlohim sog' bo'linglar. Rahmat yataki, sağ bulilar. Boynumdaki marjon tükülüp adaş buldu. Sizge aytar salamım, şu joyda tamam buldu. Salam salam yar yar, kelin salam yar ey. Kabul ayla mihmanlar, sizge yar yar. Kabul ayla kadırdanlar, sizge salam yar yar. Yana salam. Ey yaşayın Shahnoz Oxon, juda ham chiroyli kelin salomi o'tkazdik. Mehmonlarga yana bir bor rahmat. Navbatda yana bizni Kavkazlik mehmonlarimiz kutyapti. Agar ruxsat beradigan bo'lsangiz, sho' qo'shiqqa yana bitta Kavkazcha qo'shiq o'ynab berarkan. Undan keyin o'zbekcha, samarqandcha sho' qo'shiqlarni davom ettiramiz. Sho' qo'shiqlarni. Marhamat. We'll be right back.
Kelin kuyovimizni yana bir bor davraga taklif qilamiz. Ular bir-birlarini onalariga ajoyib gul dasta sovg'a qilar ekanlar. Qani ular? Marhamat, ularni onalarini ham taklif qilamiz. Hanımca kelin kuyovimiz kechroq davraga kelishadi. Demek bugünkü davramız devam etadi. Tayyormizmi? Sizde yana bir bor deymiz. Tut kurmayımı, avazımdan
Cilvalanıp ne karşım ne durup sen Cilvalanıp ne karşım ne durup sen Anam sana kurban ayay serköylek Anam sana kurban ayay serköylek Anam sana Sen sonra hayli, bu sen sonra hayli.
Hey, la, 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 la. Şikasta, şikasta. Ben de koşmayla.
Halatim, halatim, ölçüm yoğraş halatim. Halatim, halatim, oğlum çoğraş halatim. Halatim, halatim, oğlum çoğraş halatim. Halatim, halatim, oğlum çoğraş halatim. Nakuna, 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 hey yaşım ocu doğu nakuna. Kur, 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 mekuna, hey zamin aç kur mekuna. Nakuna, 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 hey yaşım ocu doğu nakuna. Umid Shams hamda Shahnozaxon Mamadaliy va katta rahmat. Ijozatinglar bilan kuyovimiz hamda kelinimizni onalarini davraga taklif qilmoqchiman. Dilnoza opa va Gulnoza opa. Gulnoza opa va Dilnoza opa. Qudayingizni ham chaqirasiz. Kelinglar. Kepsle yana bir marta. Endi bu ajoyib to'ydagi bir ajoyib oqshom mana lahzalari video tasvirlaganim yozilyapti. Kelin kuyovlar sizlarga guldasta hadya etishmoqchi. Hali endi shoshilib chiqib ketishdi. Agar ular shu yerda bo'lsa, Dilshod hamda kelinimizni taklif qilmoqchimiz guldastalar bilan. Qani ular?
Kelin kuyovlarimiz shu yerdami? Hozir kelishyapti mana. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Aynan mana shu onalar bugungi kechamizda, bugungi oqshomimizda qahramonlarni yoshligidan oq tarab tarbiyalab, bugun ularni rohatini ko'rish arafasida kelinglar. Ne kadar hayajonli onlar. Qo'llaridan o'pib peshonalariga suradigan. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin onalar. Sizlar deb ularning otalari deb bugun mana shunday ajoyib kelin hamda kuyov bo'lib turishibdi. Ne kadar go'zal onlar. Men o'ylaymanki, mustaqil hayotda ular o'zlarining hurmatlari, izzatlarini yanada ajoyib harakatlari xursandchiligi bilan namoyish etdi. Rahmat sizga onalar, rahmat. Tilmagan bedorim, bu o'sham jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Onangiz oldilarga bitta esdalik uchun suratga tushinglar. Marhamat. Hammamiz kulib turamiz kameraga qarab. Bugunning chiroyli gullarni olib qo'liga berayin ketsin quvonib. Axir yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Qushsa tinmagan bedorim. Bu ushoq jonim. Yana bir bor kelin hamda kuyovlarimizga katta rahmat. Onalarimizning umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim faqat yaxshi kunlaringizda xizmatda bo'lib, kelasi yil inshaalloh qo'llarida nabiralar bilan sunnatlarni birgalikda mana shunday ajoyib davralarda nishonlayotgan bo'lasiz. Hozir onalarni o'ynatamizmi? Agar qarshi bo'lmasanglar, onalarni raqsga tushiramiz deyapti esdalik uchun. Onalar uchun esdalikka. Tayyormizmi? Marhamat. Baxti davlat, moshimdagi toj, alamga yengar dil xiroj. Baxti davlat, moshimdagi toj, kuy alamga yengar dil xiroj. Farishtadek yoyib qurquloj, davralarida o'ynasin olam. Bolam nibon, bular fidoyi, orzulari, pokir samoyi. Ey bolam nibon, bular fidoyi, orzulari, pokir samoyi. Yorug' yuzligim, go'zal nuroni, davralarda o'ynasin alam. Yorug' yuzligim, go'zal nuroni.
برای شما مرحبا یه قلبه یه قلبه یه قلبه سوتی رویت من بسته مویت من بسته گویت من سر زیبا آسوتی رویت من بسته مویت من بسته گویت من سر زیبا آسوتی رویت من بسته مویت من بسته کویت من سر و زیبا Oh,
Yeah.
Çarşın sayır yon oma Leyli jo leyli Bişen koram leyli Leyli jo leyli Koşki murcha mi kasit mi onu kucha mi kasit bolo bolo e dasto bolo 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 e dasto bolo har karsa go hinjura ho har karsa go hinjura ho ya du sei jor ya du sei tu sei cho Azizler, hoş geldiniz. Rahmat aziz mehmonlar, taxminan 5 daqiqadan so'ng shirinlik ya'ni tort ochish marosimi bo'ladi. Undan oldin esa biz hali sizlarga qo'yib bera olmagan muhabbat qissasini yana bir bor harakat qilamiz. Katta ekranga qo'yishga diqqatingizni ekranga qaratamiz. Guys, we're gonna build this play love story for 3-4 minutes and after that we'll have a cake cutting ceremony, okay? Thank you so much. I can't believe it cause I want you. You believe that everyone is born destined for someone. Girl, I'm not playing, yes, I'm falling in love. Till I found you, I was dreaming alone. Girl, I'm not playing, yes, I'm falling in love. And I give you my all cause you're all I've been waiting for.
G'ayrat video tomonidan suratga olingan muhabbat qissasi Dilshod va Mohinur to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sizlarga dunyodagi eng ezgu va yaxshi niyatlarni tilab qolamiz. Azizlar, ana endi navbat shirinlik, ya'ni tort kesish marosimiga. Hayotingiz mana shunday tort kabi shirin o'tsin, sizlarga Allohim shirindan shakar farzandlar bersin degan ma'noda mana shunday ramzga mos bo'lgan tortlarni davraga taklif qilmoqchimiz. Mana ularga bizni amerikalik do'stlarimiz yordam berishadi. Guys, if you're ready, we're ready. For a cake cutting ceremony, it has to be there. Unda kelin kiyomiz, Dilshodjon kelinimizni olib, tortni oldiga sizlarni taklif qilamiz, chunki bu tortni menimcha sahnaga olib chiqa olmas ekanmiz, operatorlarimizdan ham. Va kelin hamda kiyomizni ota-onalarini ham, Alisher aka, yangamni olib kelasiz, Zafarxonaga qayerda sizlar? Kelinglar. Eng shirin onlardan biri. Bugungi to'yni intiholaridan biri. Kelinglar. Mana shunday chiroyli tortni hozir farzandlaringiz yordamida birgalikda kesasizlar va menimcha birgalikda baham ko'rasizlar. Kelin va kuyovimizning umr yo'llari shirin va totli bo'lishiga qiyoslab tort kesish marosimiga kechamiz. Sultona hamda malikasini taklif etamiz. Marhamat qilib davramiz markazdan joy olishingizni so'rab. Bir daqiqa. Uzr. Lekin mehmonlarga teskari bo'lib qolyapmiz. Bu tarafdan olingani yaxshi emasmi? Operatorlar, bu tarafdan olingani yaxshi emasmi? Chunki mehmonlarga teskari bo'lib qolyapti. Mayli. Alisher aka, kelinglar bo'lmasa ularning yoniga o'tinglar, keling Zafar aka, keling. Yaqinroq kelinglar sizlar ham. Onalar, keling, kiyomiz, keling. Albatta. O'zi ham 5 qavatli tort pishirilibdi, 5 qavatli. Hozir bu tortimizni 4-chi qavatidan boshladik. Kelin-kuyovlarimiz agar yo'q demasanglar, hurmat tariqasida birinchi ota-onalarni mehmon qilib, keyin bir-biringizga yetirsanglar bo'ladi. Menimcha eng to'g'risi shu bo'ladi. Marhamat, kelinglar. Albatta, bularni dunyoga keltirib, boyaga yetkazib, oq taraf. Birinchi bo'lib ularni ota-onalari emasa kim edi? Marhamat. Ana Dilshodjon endi birinchi bo'lib padari buzurg'onlarini mehmon qildilar. Ana qaynotalariga. Dilshodjon amakingizdan chiqmasin, amaki ham qo'xladilar. Oling endi. Yoqimli ishlaha. Tortinmanglar endi kuyovning qo'lidan endi shirinlik yeyish hammaga ham nasib ko'rmaydi. Har doim mana shu xonadoningizda nozik ne'matlar, shirin shakarliklar tortlar bo'lsin. Ana, qarindoshlari ko'pi bo'lgani yaxshi-da. Yangilar birin ketin. Eng yaxshi ko'rgan yangilardan biri mana. Yangilar birin ketin navbatda turishdi. Marhamat. Ana endi amakilariga. Ana endi bemalol kelin-kuyov menimcha bir-birlarini endi mehmon qilsa bo'ladi. Ha?
Qarsakinglar azizlar, qarsakinglar. Nihoyatda chiroyli o'tdi. Har doim mana shunday oila davrasida, qarindoshlar davrasida birgalikda o'tirib yaxshi kunlarni nishonlash hammamizga nasib aylasin. Kelin-kuyovimiz baxtli bo'lsin. Ularning ota-onalari, ularning baxtlarini, taxtlarini, buvlari, buvalarining umri uzoq bo'lsin. Hajlarga borsin, inshaalloh umrlar qilsin. Har doim yaxshi insonlardan duolar olib yurilsin. Ularga sog'lik hamda sog'liqli farzandlar bersin Allohim. Kelasi yili mana shu davralar kengayib, yana sunnat to'ylarida barcha mana shunday ajoyib dasturxon atrofida yig'ilib, xursandchilikni nishonlash hammaga nasib aylasin. Agar kimdir dietada bo'lmasa, menimcha bizani ofitsiantlarimiz har bir stolga to'rtta tarqatishadi. Hali ham fotosessiyamiz davom etyapti. Endi navbat kuyovimizning singillariga. Azizaxon hamda Aminaxonlar mana akalarining qo'llaridan to'rt yeyaptilar. Aziz mehmonlar, aziz do'stlar, har bir narsani boshi bo'lgani kabi uning intihosi ham bor. Bugun juda ham ajoyib visol oqshomini guvohi bo'ldik. Yana bir bor bugungi xonadon egalari nomidan kelgan barcha do'stu birodarlarga katta rahmat deymiz va ruxsatinglar bilan biz o'zimizni dinimizga, urf-odatlarimizga asoslangan holda chiroyli fotiha bilan bugungi oqshomimizga yakun etsaymiz va davraga men Shahobiddin otani, Hoji otani taklif qilmoqchiman. Ular aynan mana shu bugungi to'y egalari to'rtta azamatning otalarining yaqin insonlaridan birlari ekanlar. Marhamat. Hoji ota, duo navbat sizga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz mehmonlar, mana bugun bir ajoyib to'y marosimini o'tkazdik. Men bu xonadonga 50 yildan oldin bobolar bilan tanishman, otalar bilan birga ishlaganman. Bu xonadonga bergan fayz barakotini Kingsiz parvardigor nusratini aytishda adog'i bo'lmaydi. Men bugun bu 2 yoshga Alisherjonni o'g'li Dilshodbek va Mohinur kelinimizni bu to'y muborak bilan tabriklab Alloh taolodan bir duo qilib ular taxtiga yaxshi niyatlar bilan duo qilmoqchiman. Allohumma ahsina aqibatina fil umuri kulliha va ajirna min fid dunya Allahum rizqan fiqhan fid dini ve ziyadatan fil ilmi ve kifayatan fil rizqi ve sahatan fil badan ve tawbatan qabla al maut ve rahatan inda al maut ve maghfiratan ba'da ve dukhlan fil jannah ve al-afiyati fid dunya ve al-akhirah innaka ala kulli şeyin qadir Allahumma inni asirka ilman nafi'an ve amalan mutakabbalan ve rizqan tayyiban Allahumma ya muqallibul qulub sabbit qulubana ala dinik اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم أعز الإسلام والمسلمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حق فروردگار أولا سمرقنگ عزيز الله لدى روانتنا وصلة قلامت قصب ابن عباس رحمة الله عليه أبو منصور الماتريدي رحمة الله Faqo Abu Laysi Samarqandi, Xo'ja Ismoil Sayyi Buxoriy, Xo'ja Ubaydulloh Ahror valiylar ulardi. Shu qatorga Rais Bohimatulloh Azadov rahmatulloh alayhi, Nurulloh akamizda rahmatulloh alayhi farvardigorlar o'shalarda ro'yxatul farvardigor bu yoshlarga uzoq umr, tinchlik, xo'sha pir bo'lishlarini, xo'sha qarib sog' salomat to dunyoni oxirigacha farzandoy yuzlarini farvardigor ahli islomdan begona qilmasdan sog' salomat nima qilsa Rabbana atina fid dunya sana va fil axirati sana va qina azobana bir rahmatga yo arhamat
Hoca baba Allah razı olsun. Katta rahmet. Toylar mübarek. Nabirelige toylar mübarek. Ana şunda ihsonlarni, chiroyli ihsonlarni davom ettirsin. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Demek kelgan mehmonlarga ham xonadon egalari, amakilari, ularning ayollari, yaqinlaridan va yana bitta e'lonimiz bor. Endi nimaligini aytmaymiz, sovg'aligicha qola qolsin. Kuyovimizga palari buzurg'orlari hamda Ozod akasi nomidan maxsus sovg'a tashqarida kutib turibdi. Uni nimaligini aytmaymiz, o'zingizlar chiqqandan keyin bunga guvoh bo'lasizlar. Yana bir marta kelin kuyovimizga baxt tilaymiz. Oq yo'l, qarsakilar va chiroyli musiqa bilan bugungi to'yga yakun yasaymiz. Marhamat. Yak dona gul dona, to'ylar muborak. Anor dona dona. Yak dona gul dona. Anor dona dona. Yak dona gul dona. Yaş dona güldü dona Anor dona dona Yaş dona güldü dona Anor dona dona Yaş dona güldü dona